Chet ellikmi? Salom. Ha, janoblar, bu yerda nima qilyapsiz? Iya, axir do'stimiz 6 oydan keyin qaytdi. Undan xabar olish uchun keldik, xola. Salom, singlim. Yaxshimisan? Qalaysan, do'stim? Salom. Men yaxshiman. Nima? Uni do'sti meni ham do'stim. Salom. Meniyam. Men ham. Biz ham bilan tanishmoqchimiz. Biz ham bir tanishaylik. Do'stim. Bo'ldi, safga turing. Hammaga navbat tegadi. Hammangiz bir qadam orqada turinglar. Ortga. Bo'larkan-ku. Oh, azizim. O'g'lim, ular seni ko'rish uchun kelganga o'xshaydi. Shoshmasdan. Bir qator bo'lib Ha, men turinglar. yaxshiman. Oyqishloq oqsoqoli, siz to'g'ridan to'g'ri kelib salomlashavering. Oh, Chetga chiq.